Assalomu alaykum aziz do'stlar. Abituriyent bilan suhbat ko'rsatuvimizning 5-soni mana efirda. Kelajakka qanaqa nazar bilan qarayapsiz? Hattoki xayolimga Qozog'istonga o'qishga kelishim bo'lgan, to'g'risini aytaman. Kengil pirovat qildirsa bo'larkan degan gaplarga uchdim to'g'risi. Nima uchun o'qish kerak? Baxtim aka, mana shu yerga keldim. Ana endi sizga savol. Boyagi kommentchi aytganda lapashang bo'lib yurishibdi. Haq tilban aytganda otasini erkak toylari bo'lishadi. U chet elda bir Amerikani bitirib kelmaydimi? Xo'ja ko'rsinga, prosta bir avtoritet uchun o'sha universitetga kirib olgan. Biroq hisob ilib qo'ymoqchiman, o'naqchiga bermayman. Mana abituriyent loyihamizda aynan biz xohlagan abituriyentlar qanaqa fikrlash kerak edi. Abituriyent bilan suhbat ko'rsatuvimiz hali davom etadi. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Abituriyent bilan suhbat ko'rsatuvimizning 5-soni mana efirda. Bugungi ko'rsatuvimizning mehmoni Abuturin 2000 loyihasida o'qiyotgan abituriyentimiz Xonzoda bo'ladilar. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xonzoda, demak, hozir bizni ko'rib turgan tengdoshlaringiz va sizni ortingizdan keladigan abituriyentlar, bo'lajak abituriyentlar va ularning ota-onalari bizni kuzatishyapti. Demak, siz hozir bu loyihaga kelguningizcha qanaqa fikrda edingiz? Kelajakka qanaqa nazar bilan qarardingiz? Va hozir bu loyihada o'qiyotgandan keyin kelajakka qanaqa nazar bilan qarayapsiz? Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Mening ismim Abdurahmonova Xonzoda, Target Education'da abituriyent 2000 loyihasini o'quvchisiman. Siz savolingizga keladigan bo'lsak, men oldin oddiy O'zbekistonning universitetlariga topshirganman. Kiromaganimdan keyin rosa qiynalganman, siqilganman. Hattoki xayolimga Qozog'istonga o'qishga ketishim bo'lgan, to'g'risini aytaman. Ota-onamga qancha yig'lab, hech bo'lmasa shu yerda o'qiyman, kengil pirovat qildirsa bo'larkan degan gaplarga uchdim to'g'risi. Hozir endi qarash qanaqa endi kelajagingizga qarash? Kelajagimga qarash to'g'risini aytsam, prost oddiy o'qisam, o'qishga kirsam-da, qo'limda diploma bo'lib ishlasam bo'ldi. Qolgan narsa kerak emas edi men uchun. Unaqa bizneslar haqida xayol surgan bo'lishi mumkin, lekin amalga oshirish haqida hech qanaqa menda o'y bo'lmagan. Siz darslaringizni ko'rdik, o'rgandik. Xudoga shukr, mana men o'zim biznesimni ochmoqchiman kelajakda. Biznesga kirish uchun ko'pchilik aytadiki, universitetda o'qish shart emas deydi. Bunga nima deysiz? Yo'q, o'qish kerak birinchi o'rinda. Nima uchun o'qish kerak? O'qishi atmosferasi boshqacha bo'ladi. O'tda o'zini kursdoshlar, networking degan narsalar bor. O'zingiz uchun yangi tanishlar orttirasan, dunyo qarashi o'zgaradi. Kelajakda xudo xolisi biznesmen bo'lsanglar, o'zingizga yaxshi hamkoriga ham o'sha o'sha kursdoshlar orasida chiqadi. Mahalliy universitetlarga men o'zim Toshkent davlat iqtisodiyot universitetiga topshirganman, lekin kiraolmaganman. Baxtim aka, men shu yerga keldim. Kelajakda Singapur, ya'ni Singapur davlat menejment universitetiga topshirmoqchiman. Nega aynan bu yerga topshirmoqchiman? Chunki bu yerda o'qish, ta'lim sifati mutlaqo boshqacha, atmosfera, u yerdagi networking, o'qituvchilar, o'quvchilar bilan orasidagi munosabatlar hammasi o'zgacha. Ana endi sizga savol. Mana shu siz aytgan Singapurskiy universitetda yoki Westminster, umuman olganda chet el universitetlarini o'qib turib ham oddiy ishchi bo'lib yurganlar qancha? Mana biz yaqinda bir voqea bo'ldi. Facebookda bizni men bir video qo'ygan, joylashgan, joylagan edim Facebookga, tagida komment yozishibdi. Bu universitetni bitirib ham oddiy ishchi bo'lib, bir lapashang bo'lib yurganlar ham bor. Ha deb bu universitetni gapiravermang deb komment yozishibdi-da. Ana endi menda bir shunaqa savol tug'ildi. Mana shu chet el universitetini ham o'qib turib nima uchun oddiy ishchi yoki bir boyagi kommentchi aytganda lapashang bo'lib yurishibdi? Nima deb o'ylaysiz, sabab nima? Chunki ular haq tilban aytganda otasining erkak toylari bo'lishadi. Ya'ni bu degani adasining puliga yoki otasini, qarindoshini puliga kirib, o'tdi xo'ja ko'rsinga o'qib, oddiy o'qishga kelib, ketib yurib, o'qimagan bo'lsa, o'qituvchilarni hurmat qilmagan bo'lsa, oxir oqibat shunaqa bo'lishi mumkin. Nega? Chunki ularda ham maqsad bo'lganmi shu o'qiyotgan jarayonda? Yo'q. Agar misol uchun-da otasi biznesmen bo'lsa, o'g'lim aytadi-yu, mana bunaqa joyda o'qish o'qiyapti deb maqtanadi. O'shaning uchun otasining qistovi bilan kirgan bo'lishi mumkin o'sha institutga. O'zining qiziqish bo'lmasligi mumkin.
o'shani hisobiga keyin oxirida nima bo'lishini bilmasdan oddiy ishda ishlab yuribdi. Asosiy sabab mana shunaqa deb o'ylayman. Demak, o'sha chet el universitetini ham bitirgan talabalarda universitet paytida maqsad qo'yilmagan. Qo'yilmagan o'sha. Oldiga bir qanaqadir hayot yo'lini belgilab olmagan. Xalq tili bilan aytganda bitiraveraylikchi bir gap bo'lar. Ya'ni azizlar xoh mahalliy universitet bo'lsin, xoh chet el universiteti bo'lsin, oldiga maqsad qo'ymagan talabada bitirgandan keyin bir gap bo'lar bo'lsa, bitirgandan keyin o'sha bir gapi oddiy ishchida bitirgandan keyin oddiy ishchi bo'lib yuraveradi. U chet elni bir Amerikani bitirib kelmaydimi? Oldin maqsad yo'q, qiziqish yo'q, intilish yo'q, bitirib olaylik bir gap bo'lar, Amerikani tugatib olaylik, O'zbekistonga boraylik bir gap bo'lar degan studentlarda aynan mana shu holatlar kuzatiladi. O'sha Facebook'ta yozgan nima deydi? Insonga ham biz shunaqa javob berdikki, demak, u hoca ko'rsinga prosta bir avtoritet uchun o'sha universitetga kirib olgan inson bo'lishi mumkin. Lekin mana men ham o'sha chet el universitetini bitirganimda oldiga maqsad qo'ygan kursdoshlarim hammasi yaxshi joyda, yaxshi ish bilan shug'ullanishadi. Aksariyati biznes bilan shug'ullanadi. Chunki biz studentlik paytimizda bitirgandan keyin nima ish qilish kerak haqida ko'rib bo'lib olib, ya'ni o'sha networkni hosil qilganmiz. Mana hozir o'sha kursdoshlarimiz hammasi, to есть aksariyati biznes bilan shug'ullanadi. Kimdir qaysidir joyda ishlayotgan bo'lsa ham, bo'lim boshlig'i yokida qaysidir joyga rahbar, mana shunaqa yuqori-yuqori uruvindagi ishlar bilan shug'ullanishyapti. Demak, o'sha biz studentlik paytimizda oldimizga qo'ygan maqsadimiz aniq bo'lganligi sababli biz shu natijaga erishdik. Lekin studentlik paytida oldinga maqsad yo'q, o'sha universitet, chet el universitetini ham bitirib olaveraylikchi bir gap bo'lar degan narsa bu bizni qon-qonimizga singib ketgan bir mentalitet. Bitirib olavergin bir gap bo'lar, bitirib olavergin bir gap bo'lar. Ana shu narsa chet el universitetida ham ish beradi aslida. Shunday ekan, har bitta abituriyent o'sha bitirib olaylik bir gap bo'lar degan so'zni unutish kerak bo'ladi. Yaxshi, qarang, yana bizga sizga savol. O'zi bir ota-ona bilan suhbatlashganimda qizingizni nima uchun o'qitmayapsiz desam, qiz bolaga universitetda o'qish shart emas dedi. Nima deb o'ylaysiz? Mana sizning ota-onangiz o'qishingizga ruxsat beribdi. Qiz bolaga haqiqatan ham universitetda o'qish shartmi, shart emasmi? Albatta shart, chunki qiz bola bir kun kelib ona bo'ladi, uni farzandlariga o'zi dars berib, birinchi o'qituvchi ona bo'ladi. Bolalar misol uchun maktabdan kelib, mamani tushuntirib bering desa, bilmay qolsa sharmanda bola o'shan ota ko'chada yuradi, ko'chaning ishi bilan farzandlariga uncha vaqt ajrata olmaydi. Birinchi o'rinda qiz bolani o'qitirish kerak. Mana deysiz, ertaga mana biznes bilan shug'ullanaman deyapsiz. Nima deb o'ylaysiz, biznes qilishingiz uchun universitet o'qish shartmi? Universitet o'qish kerak, nimaga? Faqat o'zi uchun o'qish kerak. U diplomini birovga ko'rsatib, menga ish berish uchun emas. Xudo xolasa, men o'qib, o'zimni diplomimni, o'zimni shaxsiy ofisimga ramka hisob ilib qo'ymoqchiman. Uni hech kimga bermayman. Ishlash uchun, misol uchun biror joyga ishga borish uchun ham bermayman. O'zimni shaxsiy natijam shu institutni bitirganim bo'ladi va har doim ko'zim oldida turadi. Nima ma'nosi zo'r? Mana azizlar, aziz abituriyentlar va bizni kuzatib turgan ota-onalar bo'lsa, mana abituriyent loyihamizda aynan biz xohlagan abituriyentlar qanaqa fikrlash kerak edi. Abituriyentlik paytini o'zidayoq maqsad qo'yib va diplomini o'zi uchun olish kerakligini biz singdirib kelyapmiz. Diplom olib turib birovga borib meni ishga oling deish uchun emas, aynan o'zi uchun olishi, o'zi uchun o'ziga investitsiya bu. Shaxsiy investitsiya hisoblanadi universitetda o'qish. Demak, Xonzoda, bugungi suhbat uchun katta rahmat. Ajoyib suhbat bo'ldi. O'ylaymanki, bizni kuzatib turganlar o'ziga tegishli motivatsiya olishdi, xulosa olishdi. Azizlar, abituriyent bilan suhbat ko'rsatuvimiz hali davom etadi. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha sog' bo'linglar.